Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. G'aybiddin maktabni bitirdi. Shamsiddin uni Toshkentga olib borib, qurilish texnikumiga joylab qo'ymoqchi bo'ldi. Ketishidan bir kun oldin onasining uyiga kirib, "Hey yo'q, be yo'q." Uni jinning ipinigacha boshladi. "Ha?" dedi yugurib kelgan Ma'qul xola. "Nima qilyapsan?" "Uni jinni sotaman. Xaridor topdim." "Nega sotasan?" Hali juda kichik. Indama, biroz boqaylik, keyin sotamiz. O'g'lingni Toshkentga olib borib o'qishga joylayman. Toshkentga piyoda borib bo'lmaydi. Menga pul kerak. Ma'qul xola bo'shashib qoldi. Olib borma desa uni bilmaydi. Olib bor desa, uni jinni ko'zi qiymaydi. Birpas ikkilanib turdi. Uning aqli tiniq payti edi. Shamsiddinga qarshi borib hech narsaga erishmasligini tushundi. "Unda o'zing bilasan," dedi bo'shashib. "Biroz boqsak, yaxshiroq pulga sotardik. Mayli, hademay sigir tug'sa, ona jinning o'rnini bosib ketadi." Ma'qul xola Shamsiddinning ukalariga yaxshiligi ko'pligini biladi. Bodom diplom oldi. Katta shaharda o'qib, katta odam bo'lsin deb G'aybiddinni Toshkentga texnikumga kiritish harakatida yuribdi. Yolg'iz o'zi ishlasa, xotini yosh bolasi bilan ishlolmasa, qandoq ham yetkazsin. "Men bitta g'unajinni qizg'anib o'tiribman," deb o'zini o'zi koydi va g'unajin voqeasini unutdi. Biroq oradan 2-3 hafta o'tib ro'y bergan ko'ngilsizlik Ma'qul xolani yana gangitib qo'ydi. O'sha kuni u bolalarini maktabga jo'natib, hovlida u bu yumushlarni bajarayotgandi. Kutilmaganda kirib kelgan Shamsiddinga ko'zi tushib, quvonchi ichiga sig'madi. Uni Toshkentdan qaytganidan buyon ko'rmagandi. "Ukangni qo'yib kelibsan, qayerga joylashtirding?" so'radi o'g'lidan. "Yotoqxonaga. Bir yo'la imtihonlarini topshirib qaytadi. Kim bilan turibdi? Puli bormi? Ovqatini qanday pishiradi?" "Qo'rqma, bolang och qolmaydi," dedi Shamsiddin va o'g'il tomon o'tib, sigirning arqonini yecha boshladi. "Nima qilyapsan? Sigirni qayoqqa olib borasan?" Shamsiddin lommam demay ishini qilaverdi. "Sigirga teginma. Og'zimizni oqartirib turgan bittayu bitta shu mol qolgan. Erta indin tug'sa sut qatiq ichamiz. Ukalaringga rahming kelsin. Sotmoqchiman. Menga pul kerak." Shamsiddin sigirni darvoza tomonga yetakladi. O'g'lining gapidan Ma'qul xola qahrlandi va yo'lini to'sdi. "Sotmaysan. Sotgani qo'ymayman. Uni jinga indamagandim. Sigirni sotgani qo'ymayman. Yo'limdan qoch." Shamsiddin onasini siltab tashladi va ketaverdi. Ma'qul xola yig'lab Shamsiddinning qo'lidan ushladi. U endi yalinishga tushdi. "Jon bolam, sigirga teginma. Ozroq sabr qilsang buzog'ini sotasan." "Sabr qilishga vaqtim yo'q. Bodomni yerga beryapman. Menga pul kerak. Sigirni sotmasam, unga qayerdan sep olib to'yni qanday o'tkazaman? Endi meni tushundingmi?" Ma'qul xola tushundi. Nima qilarini bilmay, hovlining to'rt tomoniga umidvor termilib, sotishga arzigulik buyum izladi-yu, hech narsa topa olmadi. Bisotida sigirdan boshqa hech vaqosi yo'q edi. U o'g'liga bas kela olmasligini bilib, sekingina so'radi. "Bodomni kimga turmushga beryapsan? Sinashda joymi?" Shamsiddin onasining savolini eshitmaganday sigirni ergashtirib ko'chaga chiqib ketdi. Bolalar maktabdan qaytib, uyda hech kim yo'qligidan ajablanishdi. Negaki bu paytda onalari ularni kutib o'tirgan bo'lardi. Sanam onasini qidirib ko'chaga chiqdi. So'ng Malika momoning hovlisiga o'tdi. "Onangni izlayapsanmi?" so'radi momoning katta nabirasi. "Ha, darvoza ochiq. Ammo hech kim yo'q. Onangning kasali qo'zg'aganga o'xshaydi. Birinchi brigadaning shiyponi oldida ko'rdim. Kimnidir qarg'ab ketyapti." Sanam uyiga kelib, singlisiga voqeani aytgandi, mehri mayuslanib qoldi. Bu paytda molxona tomonga o'tgan Xayrulla, "O'g'ilda sigir yo'q," deb keldi. Mehri bilan Sanam o'sha tomonga yugurdilar. Bir paytlar 5-6 ta mol boqilgan og'il huvullab yotar. Bir chekkada
sigirlarining qozig'i soppayib turardi. Sanam mehriga qaradi. Mehri sanamga. Har ikkisi ular yo'qligida nimadir bo'lganini fahmlashdi. Bu akamning ishi, pichirladi Mehri. Bilmasdan gapirma. 12 oyida sanam. Akamdan boshqa hech kim bu ishni qilmaydi. So'zida turib oldi Mehri. Ular ko'chaga chiqqanlarida Xayrulla ikki hovli naridagi qo'shnilari Vahob aka bilan suhbatlashayotgan ekan. Amaki, o'g'ildan sigirimiz g'oyib bo'libdi. Erta indin tug'adi deb podaga qo'shmayotgandik. Mabodo ko'zingiz tushmadimi? Sigirni akang olib ketayotganini ko'rgandim, dedi Vahob aka. Sotmoqchiga o'xshaydi. Mehri, aytmadimmi? Deganday opasiga qaradi. Va hafsalasi pir bo'lib hovliga kirdi. Shamsiddinning qilmishi ma'qul xolaga yomon ta'sir qilgan ko'rinadi. Axir, butun oila avval oy sanab, keyin kun sanab sigirning tug'ishini kutayotgandi. Akam nega bunaqa opa? Jahl bilan so'radi Mehri. Bir oy oldin buzoqni sotgandi. Endi sigirni ish qilib onamni urmagan bo'lsin-da. Mehrining ko'ngliga g'ulg'ula tushdi. Sanam qanchalik qistamasin, tushlik ham qilmay, ko'chada o'tirganicha uyga kirmadi. Onasini kutdi. Kechga yaqin ma'qul xola qaytdi. Bolalarning birortasi churq etib, sigir haqida so'ramadi. Anchadan keyin o'zi yorildi. Akang sigirni olib ketdi. Opangni erga berarmish. Kimga berayotganini aytmadi ham. Odamning to'yi ham menga nasib qilmaydigan ko'rinadi. U ko'zlarini yumganda ikki tomchi yosh dumalab tushdi. Ma'qul xola shu xonadonga kelin bo'lib tushganidan buyon hovlilaridan sigir arimagan, eri rahmatli pulga muhtoj paytlari mollarini sotganida ham ko'nargiga deb hech bo'lmasa buzoqcha qoldirardi. Mollarga hali yem berib, hali suv berib, dam sog'ib, dam tagini tozalab vaqtining qanday o'tganini sezmasdi u. Endi esa ba'zan molining sotilgani xayolidan ko'tarilib, yem berar vaqti irg'ib o'rnidan turadi-da, molxonaga kiradi va bo'm-bo'sh qoziqni ko'rib, yuragi shuv etib ketadi. Shunga qaramay Shamsiddinni ayblamaydi. Ukalarini o'qityapti, singlisining boshini topib uzatyapti. Shunisiga ham shukr. Xudo taqdir qilgan kuni yana sigirli bo'lamiz, deb o'zini o'zi ovutadi. Ko'p o'tmay, ma'qul xola bodom haqidagi ma'lumotlarni bilib oldi. U yangasining qarindoshiga turmushga chiqayotgan ekan. Ko'nglidan o'tgani bo'ldi. Unga qizining to'yida qatnashish ham buyurmadi. Bodom Shamsiddinning uyidan chiqdi. Ma'qul xola endi bunday ko'rguliklarga ko'nikkan va o'zini tutib olgandi. Odatdagiday, Mehri opasining to'yiga borishdan voz kechdi. Onasini yolg'iz qoldirmadi. Sanam bilan Xayrulla to'ydan bir kun oldin akasinikiga ketib, ikki kundan keyin qaytishdi. Opamning hovlisi juda kichik ekan, dedi Sanam to'y taassurotlarini ayta turib. Lekin uylari chiroyli ta'mirlangan, opamga boloxonani berishibdi. Iloyo baxtli bo'lsin. Ma'qul xola qizini duo qildi. Bodom meni yomon ko'rsa ham, bir jonim uning ichida. Akamning o'g'ilchasi katta bo'lib qolibdi. So'zida davom etdi Sanam. Biram shirinki qarab to'ymaysiz. Yangam, biror kun sizlarnikiga boramiz dedilar. Mehri opasini nuqib qo'ydi. Nabirasi haqida eshitgan Ma'qul xola ko'zlarini bir nuqtaga qadab qolgandi. U Shamsiddinning xotinidan juda minnatdor edi. Kelini vaqti-vaqti bilan biron bir tansiq taom pishirib uni yo'qlab turardi. Biroq farzand ko'rganidan buyon kelgani yo'q. Kelinining ko'zi yorganini eshitgach, o'zi bormasa ham chiroyli kiyimcha solib suyunchilab yubordi. O'shanda Mehri onasini "Siz ham yuring" deb ko'p qistalan qildi. Ammo unamadi. Unga o'z uyi olovday ko'rinar, boshqa joyga borishni xohlamasdi. Unga "Bormayman. O'zing boraver. Kimga kerak bo'lsam shu yerga kelsin" dedi. Mehri onasiga gapirganiga pushaymon edi. U qizlari ketgunicha o'ziga o'zi gapirib yurdi. "Kerak bo'lsa o'zi kelsin. Bormayman. U meni uradi." Onasining gaplari o'zgarganini ko'rgan opa singil
indamay akasinikiga ketishdi. Hozir Sanamning so'zlarini eshitib, yuragi to'kilib ketgan Ma'qul xola hali sira ko'rmagan nabirasini sog'inayotganini his etdi. Bolalarim o'zlaridan ko'payishsin. Hech birining taqdiri menikiga o'xshamasin. Uning ko'zlarida yosh aylandi.